Azizlarim, mehribonlarim, do'stu yoron, qadrdonlarim. Joningizga kuyar jonlarim, o'zingizni ehtiyot qiling. Tiriklik deb chopgan otalar, ro'zg'orim deb shoshgan onalar, joningizga kuymas bolalar, o'zingizni ehtiyot qiling. Qiz araslab kelsa yurak qon, kelin chimirilsa dil vayron. Ag'dar to'ntar bo'lsa ham jahon, o'zingizni ehtiyot qiling. Tarang tarang tortilar asab, yemirarkan insonni g'azab, qon tomirlar buncha mo'rt yo rab, o'zingizni ehtiyot qiling. Tortishuvda bir so'zdan qolib, noxush gapni hazilga olib, dilozorni Xudoga solib, o'zingizni ehtiyot qiling. Ey do'st, har ne kasbi koringiz, hamroh sizga tashvish zoringiz. Yoningizda yursin doringiz, o'zingizni ehtiyot qiling. O'lim yomon, dahshatli taqdir. Ammo do'zax oldida baxtdir. Asli o'sha olovdan hozir o'zingizni ehtiyot qiling. Eng avvalo noshukur bo'lmang. Johil bilan hamfikr bo'lmang. Beibodat, bezikr bo'lmang. O'zingizni ehtiyot qiling. Haqqingizni bermasa baxil, ko'rsatsalar zulm u qahr, hisob kuni kelar-ku axir. O'zingizni ehtiyot qiling. Sizga sanchib so'zning nayzasin, yayrasa shu nodon yayrasin. Sukut bilan yenging hammasin. O'zingizni ehtiyot qiling. Kechirganni kechirur Alloh. Panoh bergan topadi panoh. Yomonlikdan ne chiqadi? O'zingizni ehtiyot qiling. Do'st tomonga talpining har dam. Ko'ring quvonch, tashvishni baham. Odam taftin oladi odam, o'zingizni ehtiyot qiling. Qur'on, hadis, she'riyat, san'at.